Assalomu alaykum oshxonaviy ishqibozlari. Biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahariga olib kelib o'rnatdik. Bu oshxona mebelimizni kafelari bor. Bu chekkamizdan bu chekkagacha 355 sm joyga tushdi. Bu oshxona mebelimiz oldi fasadi laminat, platina. Xo'p, kafellarini ham qo'yib berganmiz. Razvedkalarigacha chiqarib, plyuslarigacha qo'yilgan. Xo'p, simsitili xonadon egasidan bo'ldi. Mo'ykasi o'zimizdan. Vitamin texnikalari xonadon egasidan bo'ldi. Buni qulayligiga keladigan bo'lsak, xo'p, gaz plitamizni boqib qo'yganmiz. Bu chekkasiga ham qo'ysa bo'ladi, doska qilingan bu tomonida ham. Mo'yka yaqinroq bo'lish uchun idish-tovoq yuvib netgani. Bu tomonda taxta, uxlov, bu narsa, mont, qozon, bu narsa qo'ygan joy qilganmiz tagiga. Tepasida ham bemalol xamir qilib bu ish qilsa bo'laveradigan ishchi doska qilib kengroq qo'ydik. Bemalol xizmat qilaveradi. Tortmalarida plastik shushutkalarigacha qo'yib qo'yganmiz. Tortmalari vakuum yaxshisidan qo'yilgan. Mexanizmlari yaxshisidan, turbalari, ruchkalari ham yaxshi turbadan qo'yilgan. Xo'p, chekkalari 1 kronka bosilgan. Xo'p, bu oshxona mebelda общий razmeri 355 sm bo'ldi. Tepasini o'zi kerak emas deganligi uchun tagini o'zini, kafeli tagini o'zini qilib berdik. Chunki tepasida portchkalari kattaligi uchun qo'ydik. 1 metrini kafeli ichida 850 ming so'mdan olib kelib o'rnatib berdik. Bu joyimizga 3 million 100 ming so'mga tushdi. Kafeli, mo'ykasi ichida bo'ldi buni. Bonuslari plastik shushutka, magnetlarigacha qo'ydik. Mo'ykani tagini teshib, ochib o'rnatib, simsitillargacha qatirib berdik. Bemalol xizmat qilaveradi. Simsitillari ham ishlaydi. Tokka suqib ishlatiladigandan bo'ldi. Doskalarimiz rossiyskiy doska qo'yilgan. Chekkalarni germetikalab qatirib yopishtirib ketdik. Vichkalarni ham bir yo'la o'rnatib ketdik. Kafellarni ham chiroyli qilib qo'yib ketdik. Bu joyiga magnetimizni qo'yib berganmiz. Pichoq ilish uchun biz endi hozircha atverka ilib turibmiz. Xudo xolasa behijolat xizmatini qilaveradi. Razmerlari ham katta bo'lgan, ichlari ham keng, bemalol ichlariga jom solib ishlatsa ham bo'laveradi. Mashinalarni vakuumli qo'yganmiz, yaxshisidan. Pechlarni ham chiroyli qilib joyiga o'rnatib qo'yib ketdik. Orasidan jichadan ochiq qolgizdik, sababi shu joyida ishlatsa ham bo'laveradi deganimiz uchun. Ikki chekkadan jichadan joy qoldi. Ikki yonidan issiq chiqadi deb. Gazlarigacha ulab ketdik, gazlari ham yonadi xudo xolasa. Mana gazlari yonib ishlab turibdi. Vichkalari ham bemalol tortaveradi, samoxod ham tortaveradigan qilib qo'ydik. Xudo xolasa bu oshxona mebelimiz buyurib nasib qilsin xonadon egasiga. Qo'ldan kelgancha ishlarimizni yoritib boryapmiz. Hurmatli shu kuzatib borayotgan obunachilarimizga rahmat aytamiz. 1000 tadan oshibmiz. Like, podpiska, podдержка qilib turasizlar degan umiddaman. Yanada bundan ham yaxshi chiroyli ishlarimizni olib borib, videolarni ham chiroyli qilib chiqarishga harakat qilyapmiz. Shu hunarimizni qo'llab-quvvatlab turgan barchaga rahmat. Videoda xato kamchilik nimalar bo'lsa, uzr so'raymiz oldindan. Buni yanada chiroyli qilib sizlarga yetkazib borishda harakat qilyapmiz. Keyinchalik xonadon egasi tepasini o'zini qilib bering desa, tepasini o'zini ham chiroyli qilib berilaveradi. Qo'ldan kelgancha. Hozir pastini o'zini qilib berdik. Keyinchalik tepasini o'zini desa, tepasini o'zini ham hisoblab qilib berilaveradi. Xudo xolasa ishlarimiz ko'rib, baho berib o'tib ketasizlar degan umiddaman. Kommentariyada yozib qo'yasizlar. Vodiy bo'ylab dastavkamiz bepul. Barcha viloyatlarga, Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlariga tekin olib borib ustanovka qilib, dastavkasi ichida bemalol
telefon qilaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 93 569 87 41 nomerlariga telefon qilaverasizlar. Olib borib ko'rib, xizmat qilib ko'rsatib berilaveradi.